Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum azizlarim. Sog' salomatmisizlar? Uydagilar, bola chaqlar hammalari sog' salomatmi? Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Azizlarim, siz Rohila Universal kanaliga xush kelibsiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling, like tugmachasini bosing hamda kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Azizlarim, sizlar bilan bugun tovuq go'shtidan ajoyib dimlama tayyorlaymiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, demak ishimizni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim deb, mana men 2 kilogramga yaqin tovuqni sotib olib, uni ko'rganlaringizdek yaxshilab tozalab oldim. Oldin yuvib, keyin tozaladim. Azizlarim, mana endi bu 2 kilogramli tovuqni bo'laklarga bo'lib qo'ydim. Agar oilangizda ozroq kishi bo'lsalar, yarim tovuqning yarim qismini tayyorlasanglar ham bo'ladi. Ana endi tovuqlarimizni maydalab oldim. Men bu dimlamaga kartoshkani ham solmoqchiman, piyozni ham solmoqchiman. Mana kartoshkalarni artib, yuvib, tozalab oldim. Piyozni ham shu orada azizlarim qozonga 2 piyolacha o'simlik yog'ini solib, qizib turgan yog'imizga kartoshkalarni qizartirib olaman. Shu orada piyozni ham ko'rib turganlaringizdek maydalab olaman. Ana endi mana shunday qip-qizil tillarang bo'lguncha qizartirib olaman azizlarim. Albatta shu rangda qiling, juda ham ajoyib chiqadi tovuqli dimlamamiz. Ana ketma-ketlikda kartoshkalarni qizartirib oldim. Azizlarim, ana endi esa tovuq go'shtimizni, maydalangan tovuq go'shtimizni ham tillarang bo'lguncha qovurib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek, mana shunday holatda bo'ladi. Ana go'shtlarimizni ham qizartirib oldik. Ana endi azizlarim, albatta asta-sekinlik bilan mahsulotlarimizni endi qozonimizga terib chiqamiz. Ana endi bularni qizartirib oldik azizlarim. Mana ko'rib turganlaringizdek tayyor. Ana endi qozonimizga demak yog'larimizni, ortiqcha bo'lgan yog'larni olib qo'ydikda, yarim piyolacha o'simlik yog'ini qoldirdimda, ana endi kartoshkani terib chiqdim yaxshilab. Ana endi go'shtlarni ham terib chiqyapman. Mana ko'rib turganlaringizdek piyozni ham solayapman azizlarim. Piyozni ham soldim. Ko'rib turganlaringizdek. Ana endi azizlarim, ana endi esa ziravorlarga keldik. Mana ziravorlarga qo'shib tuzni ham solib yuboryapman. Bu ziravorlar sizning xohishingizga bog'liq. Qanday ziravorlar solasiz? 1 piyola suv ham solib yubordim. Ustidan quyib yubordim. Azizlarim, ana endi qopqog'ini yopib, 1 soatga pastgina qilib olovimizni pastgina qilib dimlab qo'yamiz. Mana tovuq go'shtli dimlamamiz ham tayyor bo'lib qoldi azizlarim. Yoqimli ishtaha, sog' salomat bo'lasizlar.